Hani şumala kimas eter diyor. Hani getirsen ustası ki duhamadan iştahatı verirdim. Ve işte duhamadan körpece. Yani bu toypahtı. Bunu hop 15 milyon som. Dek abunatçılarımız körp ki gelirlik 14 milyon veririz. 14 milyon kilo işine koyuveririz. Pahtı. Tayyar ok pahtı. Trendte ki ağzı. Bana. Nar kımmat masmış kılıp trendte de. Bırakalım mı? Bırakalım. Hurmatli obunachilar, tanlov olishga 15 ming so'mda mana har xil turda bosh kiyimlari. Mana 15 ming so'mdan tanlov olishga. Hamdagi tapchikalar, har xil turdagi uy uchun hamma turda assortimentlar bor. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli obunachilar. Siz yana Vulqon Universal Dravilkalarning YouTube'dagi rasmiy kanaldasiz. Do'stlar, mana bugun o'sha Namangan viloyat, Namangan tuman o'sha bizi o'zimizni ona qishlog'imiz Tepaqo'rg'ondan o'zim magazinimdan video olishga qaror qildik. Do'stlar, yangilik juda ko'p. Biznesni yaqinda boshlagandim, xabarlaring bor, hech qancha vaqt o'tgani yo'q, lekin sizlarga yangilik ko'p. Bu videoni iloji bo'lsa bolachaqa ayollarga ko'rsatib jo'natib qo'yasizlar. Xo'p, ko'p choyxonalarga boryapmiz. Yostiq degan narsa muammo bo'lib qolyapti. Yostiq yo'q, so'rasa yostiq yo'q. Kelinglar, mana yerda onasini emsin. 15 ming so'm. Bir jupini 30 mingga qilib beraman. 30 mingdan yostiq ikkita. Ya'ni 15 mingdan bir donasi, bir jup olsangiz 30 ming. Yo'q, ko'rinishi chiroyli bo'lsin deysa, hashamatli deysin desa, xohlasa Dubai material, xohlasa baxmaldan, duxobadan, xullas hamma holatda materiallar takliflarimiz bor. Keyin Damas'ga chiqsak, o'tirishga sidenni qattiq devorishyapti. Ho, Damas'cha akalar, sizlarga ko'rpachalarni tikib qo'ydik, kelinglar. 30 ming so'mdan. Obunachim bo'lsalaring 25 ming so'mdan qilib beraman. 25 mingdan shular ko'rpacha qo'ydinglar, kelinlar xursand. Ha, o'zim obunachilarim doim hurmatini joyiga qo'yamiz. Hop, endi xohlaganlarga mana mamlakatlari bor. Bu nimaga edi bu? Xamir o'rashga. Ayollarimiz masalan xamir ko'pchish uchun issiqroq turish kerak, o'rab qo'ysin deysa, ana xamir o'rashga bor. Hop, bundan tashqari keyin to'g'rilaymiz. Tayyor ko'rpachalar. Mana. Bu 2 metrmi, 3 metrmi? 3 metrli. Material? Baxmal. Nech pul qilib beramiz? 170 ming mash holatdagisi. Agar paxta solib beradigan bo'lsak 280 mingga tayyor oq paxtasi bilan, hurmatli obunachilar. Ha. Masalan, to'y sezon boshlandi-yu, qizimga qilib qo'yishim kerak, yo ozgina-ozgina yig'ib yuraman deganlar kelaverasizlar. Narxini chiroyli qilib beramiz, optimga boshqa narx. Yo bizga o'xshab, shunaqa to'chka qilib sotaman deganlarga ham o'zimiz xizmatlarimizni taklif qilamiz. Seximiz ishlayapti. Chiroyli qilib narxlarni qilib beramiz. Mana har xil turi bor buni ham. 2 metrlimi, 3 metrlimi, materialni turini aytasizlar, har xil holatda mana qilib beraveramiz. Bundan tashqari mana bu oddiy masalan choyxonalarga arzonroq bo'ladi. Uyga o'tirishga, anuni xontaxtani atrofiga. Nech pul qilib beramiz buni? 35 mingga mana 2 metr. Mana 35 ming so'm. 1.5 mi? Bu 30 ming so'm. Adashibman. 30 ming so'm qilib beramiz. Paxta solib bersak-chi? Paxta solib bersak, 50 tayyor paxtasi bilan 1.5 metrlik grimplin material, 80 mingga 2 metrligi. Xo'p, endi ketdik. Mana tayyor ko'rpachalar, hurmatli obunachilar. Paxtasi bilan bu 2 metr ekan-a? Mana 80 mingmi? Bu 90 ming. Ha, buni material boshqa. Material qarab narx har xil bo'laveradi. U grimplin bo'lsa 80 ming. Bu qanaqa material? Bu Dubai material ekan. Endi men materialni turini tushunmayman, shu oyimlardan so'rab olaman. 90 mingdan mana tayyor ko'rpacha paxta. Ichida mana shunaqa oq paxta. Oppoq paxta. Endi mana magazin kaliti kim deydilar sendan? Ya o'zimdan, o'zimda. Hozir. Fazo qilib turib, paxtani ko'rsataylik. Hop, endi kelinglar.
Hurmatli obunachilar, mana paxta, paxtazor tayyor, chigitlangan, distirlangan paxtani joyida kimga qo'yish bilish kerak deydi-ku. Mana 13 kilolik, 25 kilolik, mana toy paxtalar tayyor, mana oq. Shuni olib borib solinaveradi yo bunga qo'shish kerakmi? Ha. Mana tayyor solishadigan mana. Ha, bu yerda mana 28 kilo 600, 29 kilo 300 dan qilib tayyor qilib qo'yilgan. Shunda solinaverar ekan bu toy paxta. Buni hop 15 ming so'm, lekin obunachilarimiz ko'rib kelganlarga 14 mingdan qilib beramiz. 14 mingdan kiloga shunda qo'yib beramiz paxta, tayyor oq paxta. Xohlaysizlar buni? Xohlaysizlar sintifon. Mana tayyor sintifon. Kilosi necha pul qilib beryapmiz buni? 25 ming olishini berishlar berilyapti. Hop, 25 mingdan mana sintifon ko'p oladiganlarga yana yo'li bor, arzon qilib beramiz. Qopidagi 6 kilodan tayyor, har xil endi kimdir har xil sohada ishlatadi, mabodo kerak bo'lsa 25 mingdan yana arzonlatib beramiz. Paxtalarimizda mana sezon xohlagancha cheklanmagan miqdorda qilib beramiz. Ketdik. Hurmatli obunachilar, mazza qilib o'tiraman deganlarga mana Duxobadan ana shumbolar kinosi aytadiyu, anaga aytasa ustoziga Duxobadan ishlatib kelib berardim. Mana shunaqa Duxobadan ko'rpacha. Mana 90 ming so'mdan 2 metrli tayyor. Mana shunaqa distirlangan oq paxtalar qo'shilgan, solingan ichiga. Hop, endi kichkintoylarga narx-navo super narxlarda bo'ladi. Xudo xolasa smeshniy tseni deydi-yu, Rossiyada endi. Hop, narxlar xudo xolisi juda chiroyli narxlar. 30 ming so'mdan mana yosh qizchalarga ko'ylaklarimiz bor. Mana 28 ming so'mdan bor. Mana futbolka shortik. Mana har xilidan bor. Bundan tashqari mana ko'ynachalar, naryadni. Mana uzun-uzun. 45 ming so'mdan Xitoy fabrik tiktirganingiz ham kirasmasa 45 mingga bitta chevar tikib bermaydi, ya tikib beradi. 45 ming. Ya biz materialimiz tayyor hol tayyor holatda beryapmiz. Mana endi bo'ybasini mendan farqlab olaveringlar, qanaqaligini. Qanaqa qizlaganligini. Kelishaveradi. Bu yerda ayollar bo'ladi. Endi reklama o'zim magazinim uchun o'zim qilyapman, lekin ayollar bo'ladi. Mana bo'lmayman bu yerda. Mana 35 mingdan 40 mingdan mana qaranglar. Ayiqchalari bilan ayiqchani ko'rganda hech kim ham kelmay qolyapti bolalarni. Keyin siyib qo'yadigan do'stlarga jo'natib qo'yamiz. Pamperslar. Kichkintoylarga. Yomon siyg'oqlarga. 1900 so'm. Har xil narxi qir. Narx ham optim. Chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bunaqalari ham bor. Hop, endi ichkariga kirganimiz sari bu yoqda hurmatli obunachilar. Hop, chevarlarimizga. Ya'niki shu ayollarimizga xizmat ko'rsatib turgan kiyim kechaklarni chiroyli qilib tikib berayotgan chevarlarimizga. Shu ipidan yinasigacha deb nom bekorga qo'yilmagan xohlagan bezaklari keldilar yaqinroq. Tugmalar mana. Hamma narsa bor. Toshlar deysizmi? Mana bu yoqda oynadan ko'rsatgin. Nima beraylik? Qani qaysi bir oy? Mana bunisi. 4000 so'm aka. 1 metr. Mana, ol. Hop, endi har xil turda mana tugmalarimiz bor, toshlarimiz bor. Keyin mana vishpedermidi mana uni? Vishpela. Endi pachka olsalaring arzonroq. Donaga sal qimmatroq. Endi iloji yo'q, shunaqa hamma yoqda narx bir xil, lekin narx-navoyimiz kelib solishtirishingiz mumkin. O'sha katta-katta krupniy tochkalar bilan pashta bir xil. Bir xil narxda sotiladi. Ro'mollar mana ayollarimizga. Hop, bu yerda tayyor ko'rpachalar, sochiq naborlar, choynak, idish-tovoq, mana bunaqa mehmon kelganda chiroyli qilib mevalarni qo'yib qo'ygani 60 ming so'm oy bu. Qaranglar, go'zallikni 60 ming so'm. Chiroyli qilib masalan pistalarni bunga qand qurslarini qilib qo'yib qo'yilsa mevaga kichkinalik qiladi bu. Pechenyelarga shunaqa.
Hop, endi buni yana boshqacharog'i ham bor mana. Hop, bismillah. Narx bir xil-a? Qaranglar, go'zallikni. Dasturxonda to'g'ri bunday chiroyli bo'lib tursa, tarelkadan ko'ra sal bagatiroq turadi. 60 ming so'mdan, hurmatli obunachilar. Hop, assortiment ko'p. Endi buni gapiraversam, meni jag'im to'ladi, videoni vaqt uzayib ketib qoladi. Kimgadir yoqmasligi mumkin. Bugun yangilik. Hurmatli obunachilar, kichkintoylarga. Mana kichkintoylarga ko'rsatib beraman. Quloqchalari qimirlaydi. O, bittasi kulyapti. Jiyanim. Mana shunaqa har xil mana quloqchalarni qarang, qimirlaydi ikkalasi. Nasosli. Xursand qilib bolalarga shapkalar bor. Mana bantikchalar bor. Bu peshanasiga abadokcha. Har xil abadoklar deb o'zimiz qilamiz-a? Qani bormi tayyorlari? Yo, hamma bu yoqda ekan-ku. Mana har xil abadokni ham qani turi ko'p edi-yu. Sotib oldinglarmi? Mana qizlar o'zi tayyorlayapti, o'zi sotyapti, hurmatli obunachilar. Abadoklar bor, har xil turda. Endi bu chevarchilikdagi mana mahsulotlarni tushunmayman, men nomini kelib so'rab olurasiz. Hamma narsa bor, zamoglar, vishipka, bezaklar, kiyanu. Mana nima derdi buni? Argan, shifon, arganza, shifonni ham har xil turlari keldi. Hamma turdan keldi. Anomidi? Mana. Yo, buni turini bor-u. Endi olib kelib, masalan, hammasini tiqib qo'ydim desangiz ham, yangisini kelib so'rashaverarkan. Buni to'ldirib bo'lmas ekan, kecha yana Toshkentdan har xil turdagilari keldi. Mana. Turi ko'p. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Mana bu sirli tog'oralar, sochiqlar bor, choynaklar. Sochiqlar. Mana shu nabor necha pul? Burjikmami-ya? Nechta sochiq bo'ladi bunda? 100 sochiq, 2 ta. 120 mingdan, lekin materiali vaqti zo'r. Birinchi qo'l. Ular arzon, ha? Buniki, kampilik. Tepa pas 65 ming. O'zi 45 ming ekan mana. Kattasi, ha. Hop, endi turi ko'p, assortiment ko'p. Bu yerda ayollarimizga kiyimlar. Mana. Endi bu materiallar. Nomi? Shtampil. Ha, sezonu, ha? Mana har xil turda gullari ham har xil. Har xil toshlari bilan ekan bular. Shtampil tosh bo'lmasdi-yu, ha? Mana har xil turda assortiment juda ko'p. Ro'mol deysizmi mana? Ro'mollar, ko'ynaklar. Bu o'zimizda tikilgan bular? Turkzar, Turkiyami? Turkzar deb yozib qo'yib. Toshkentda tikilgan ekan. Hop. Har xil mana bu kampirlagami mana? O'zimiznikimi? Ha, yosh kattalarga ekan bu. Ha, yosh kattalarga. Onaxonlarga ishtoni ham bormi ichida? Nech pul bu? Materialni olib berdilar. Bu mehnat haqiga pul olyapti. Ha, biz tikib berish ham xizmatimiz bor-a? O, dadamlar ham keldi. Tikib berish xizmatlari ham bor. 20 kun men o'zi anumdan chiqib qoldim ish ritmidan. Nima yangilik, nima yo'q, sizlarga o'xshab bexabarman. Ha, mana shu kunlar endi yangilik ko'p. Sex yuryapti. Mana har xil bayramona qizlarimizga 150 mingmi bu? 150 mingdan tayyor mana. To'y to'noqlarga kiyib ketgani qizlarimizga. Xo'sh, kichkin yana kichkin to'ylarga bu yoqda. Endi bu materiallarimiz shtampillar endi sezon. Koreyskiya bular? Materiallar hurmatli obunachilar, mana tushungan odam kelib ko'rib olaveradi. Nech pullar metri bularni? 28 mingdan bu metri. 28 Ha, yana tushib beramiz. Yana tushib berarkanmiz hurmatli obunachilar, rulo olaman deganlar. Nech pul qilib beramiz rulo olaman deysizlar? Ha, 21 mingdan rulonga hurmatli obunachilar. O'zi asli kasbimiz, o'z eski kasbimiz material turishlik, material sotganmiz. Toshkentda ipodromda material bilan shug'ullanganmiz. Optim ancha o'p ketdi, 20 yil bo'ldi. 15 yilmi? 15-20 yil bo'lib qoldi. Material bilan shug'ullanganmiz. Shuning uchun bizda Sibas bor, Nahnavo yo'lida
Masalan, chevarlarimiz kelib, 21 mingdan bizni olib ketib, uyga qo'yib, sotsa ham bo'laradi, ha? Keyin odamga mana, tanlang, qaysindan? Shundan. Qaysi biri? Ma'lummi? Hozir erinmasdan olib ko'rsatamiz. Ma'lummi? Ma'lummi? Trendda ekan hozir. Mana, narx qimmat emasmi ish qilib trendda deb? Bir xilmi? Ha, bir xil ekan. Kelaverasizlar. Trendga chiqsangiz, narx bir xil bo'ladi. Bundan tashqari, asosiy tema ko'rpacha temasida duxobalar, Dubai materiallar. Ha, keng assortimentda bor. Narx navo, lekin javob beraman, uncha-muncha joydan arzon. Necha pulga beramiz hozir duxobani? 60 ming metrlab beryapti. Ha. Rulon olsa 58 mingdan. 58 mingdan. Dubai nechi? Dubaylar 15 ming. 15 mingdan. Narx-navoni solishtiringlar bozor. Bu yerda mana tikuvchilarimizga materiallar. Hop, har xil turdan. Endi joyimiz bu yoq sal kichinaligi uchun hozir narigi tomon paxta turgan tomonni bo'shatamizda. Endi yana kengaytiramiz. O'zim bitta videoga olib qo'yay. Onam bedi bizni kontrol qilib o'tiradilar. O, dadam qo'ylarni tomosha qilyaptilar. Ha, kiloga bir tortib ko'ringlarchi, qanday o'zgarish bo'lyapti deb qiziqyaptilar, tortishadi. Kilosini ko'rinadi bedi mana. Kamerani o'rnatib qo'yildi. Xo'p, mana ko'rpachalarni hamma turidan mana har xil assortiment bor. Bemalol tashrif buyuringlar xizmatda. Choy ichib o'tirib. Ha. Ayollar uchun magazin bu. Albatta ayollar xizmat ko'rsatadi. Tortinmay kelaverasizlar. Erkak kishi kirmaydi magazinga. Kelib, mana bunda choy ichib mehmon bo'lib, xursand bo'lib ketasizlar inshaalloh. Mana ayollarimiz kelishyapti. Hamma xursand. Sababi shaharga borib, yana shunaqa narxni olib kelib yo'l kira qilganimizdan. Bu yerda mana hammani uzoqi yaqin bo'ldi. Narx-navolar ham yo'lda bo'ldi, xursand bo'lib duo qilishyapti. Xullas, shu qisqaroq video bo'ladi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Topganlaringga, oilalaringga Alloh taolo baraka bersin. Yaxshi kunlarda xizmatlaringda bo'lish bizga ham nasib qilsin.